assalomu alaykum kod uz uchun maxsus opi darslariga xush kelibsiz yana bir marta assalomu alaykumlar sizlarni opi darslarida ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman bugun sizlar bilan dis kali haqida gaplashamiz demak o'tgan darsda sizlar bilan konstruktorlarni gaplashgan edik konstruktorlarni hali oxirigacha mana bu maqolada ko'p narsa yozilgan lekin biz ularni oxirigacha video darsda ko'rmadik sababi o'sha konstruktorlarga yani, tegishli bo'lgan boshqa mavzularni bilishimiz kerak ularni xudo xohlasa step stepae qadam ya'ni qadamma qadam o'rgangan paytimiz o'rganib chiqamiz ya'ni maqoladagi bor narsani albatta yuz foiz hammasini o'rganamiz lekin vaqti soati kelganida demak sizlar bilan bugun zis kalit so'zini ishlashni boshlaymiz zis degan so'zni tarjima qiladigan bo'lsak bu deb tarjima qilsak bo'ladi aslida bu zis tarjima qilinmaydi masalan ingliz tilidan qarasak this is a book desak bu kitob deb qaraladi umuman zis kalit so'zini quyidagi holatlarda ishlatiladi ya'ni quyidagi uchta holatda ishlatsak bo'ladi birinchisi klassda turib shu klassning o'zgaruvchilariga yoki metodlariga murojaat qilsak bo'ladi bugun sizlar bilan mana shu xususiyatini ko'ramiz ho'p klassda turib shu klassning konstruktoriga murojaat qilsak bo'ladi klassda turib shu klassga murojaat qilgan obyektga murojaat qilsak bo'ladi bu narsani mana bu ikkalasini sizlar bilan keyingi darslarda de ko'rib chiqamiz umman maqolani ko'rib chiqsangizlar chiroylikina qilib mana shu diskni tushuntirib bergan diskni bemalol mana shu yerda shu konspekt qilib yaxshilab o'rganib olsangiz bo'ladi e, va video darsda o'zim chiroylikana qilib sizlarga chikki piki qilib tushuntirib beraman xudo xohlasa demak boshlaymiz demak mana bizda de person degan klassimiz bor unda o'sha nams e, nam surname countlar bor va personda bitta konstruktor bor o'sha konstruktor orqali biz personning nami va surnamini qiymatlarini olib nam va surnamga tenglashtirib qo'yyapmiz Ma op mana bu uh, yerda counterga default qiymat berilgan endi qaranglar endi men klassda mana persondan obyekt yaratdik o'sha personni uh, uh, nemiga va surnemga xullas alish va uh, aliv qiymatlarini berib yubordik ya'ni person name nemga uh, alishni -ne berdik person surname surnamga uh, valishni berdik xullas va mana bu joyda konsolga qiymatlarni chiqarib qo'ydik ya'ni nemini surnemi countrisni uh, qiymatlarini uh, konsolga chiqardik til aylanmay qolapti nimagadir hop muammo bitta kichkina muammocha bor muammo shundaki mana bu joyda biz klass o'zgaruvchi nomlarni katta qilib yozib yuboryapmiz agar mana shu joyda oddiygina kelayotgan qiymatni nem kelyotgan qiymatni mana bu joyda surname deb yozish imkoni bo'lganda chiki piki bo'lar edi ya'ni biz mana bu joyda nemni berib yuboryapmiz mana bu joyda mana surnamni berib yuboryapmiz mana a chiroyli ko'rinib turibdi boya person name person surname deb katta qilib ortiqcha qo'shimchalar bilan yozib qo'ygan edik hop shunaqa yozsak bu boshqa chaqiruvchi tomonidan ko'rinishi ancha sodda bo'ladi va qulay hisoblanadi va mana bu yerga biz bilamiz mana name keldi surnam keldi ya'ni birinchi qiymat nam ikkinchi qiymat surnam bo'ldi muammo shundaki agar biz mana bu joyda yozadigan bo'lsak mana nam va mana bu yerda deb yozadigan bo'lsak davvat tushunmay qoladi e oshna mana bu ifodada mana bu nem tepadagi neymmi yoki mana bu yerda yozilgan neymmi deyapti mana bu nem qaysi biri tepadagimi yoki mana bu yerda kelgan neymmi ki, o'sha farqini bilmay qolyapti ya'ni o'zgaruvchini nomi mana bu bir xil bo'lgani uchun mana pastda yozilgan neymlarni farqini bilmasdan qolyapti masalan counteryni qarang konkret tepada global o'zgaruvchi ekanligini biladi chunki mana bu mestni ichida de country degan tushuncha yo'q mana bu ikkita neym va surnaymlar bizda local o'zgarvchi hisoblanadi va u mana shu konstruktor yoki metod chaqirilganda yaratiladi va shu konstruktor yoki metod chaqirib bo'lgandan keyin ular yo'q bo'lib ketadi ho'p uning nemi demak nem va surnem ekan mana bu o'zgaruvchilar bizda global o'zgaruvchi ya'ni shu klassga tegishli bo'lgan global o'zgaruvchilar hisoblanadi hop mana shu joyda mana shu ifodani ishlamasligi shundaki bu o'zgaruvchi va mana bu mana bu global o'zgaruvchi va mana bu local o'zgaruvchining nomlari bir xil bo'lib qolganidan biz shu yerda qandaydir qilib aytishimiz kerakki oshna mana bu nemu tepada turgan nem mana bu nem mana shu e, local o'zgaruvchi ya'ni konstruktor orqali xullas mana shu metodni shu parametr sifatida yoki konstruktorni parametr sifatida kelgan name deb aytishimiz kerak ya'ni javaga yordam berishimiz kerak qaysi name klassga tegishli qaysi name esa shu faqat metodga tegishli ekanligini o'sha joyda biz zis kalit so'zidan foydalanamiz ya'ni, yani his e, name desak bu degani mana bu klassga tegishli bo'lgan name deb aytyapmiz ya'ni mana shu yozishni o'zi bu name klassga tegishli deb mana shu nemni konkret qaysi name ekanligini ya'ni global name ekanligini biz aniqlashtirib berdik va mana bu mana bu, man bu joyda уже rangi o'zgardi xursand bo'ldi chunki mana bu name konkret shu global o'zgaruvchi ya'ni klassga tegishli bo'lgan global o'zgaruvchi ekanligini biz berib yozib qo'ydik ho'p mana bu joyda e, local o'zgaruvchiga yozishimiz shart emas o'zi shundoq ham bilib oladi mana bu globalga tegishli bo'lsa demak bu local o'zgaruvchi ekan ya'ni shu metoddagi o'zgaruvchi ekan deb qo'yaveradi va hokazo mana bu joyda o'sha zis tochka surnam desak o'sha klassga tegishli bo'lgan surnamni nazarda tutyapmiz bu biladi ha deydi mana bu surname demak klassga tegishli bo'lgan global o'zgaruvchi ekan deb mana shu buni nazarda tutib u bilan ishlab ketaveradi va shuning bilan bu dis haqida birinchi video darsimiz edi diskdan shu birinchi xususiyatini sizlar bilan o'rgandik hozir xususiyati qaniy edi uni klassda turib shu klassning o'zgaruvchilari yoki metodlariga murojaat qilsak qıl, bo'ladi ya'ni hozir sizlar bilan faqat o'zgaruvchilariga murojaat qildik ya'ni o'zgaruvchilarni nazarda tutsak bo'lar edi demak hozir mana bu dasturni ishga tushirsak bizda odatdagide ishga tushadi hech qanday a xatoliklar sodir bo'lmaydi mana bi qo'shganimiz bilan hech narsa o'zgargani yo'q biz faqat shu global o'zgaruvchilarni ko'rsatdik endi yani yaxshi tomoni o'zgardik mana bu metodga ya'ni konstruktorga keladigan qiymatlarni nomlab qo'ydik ya'ni e, ismi jismiga moslab qo'ydik demak mana bu joyda же berayotgan qiymatimiz nam bo'ldi ikkinchisi bizda surnam bo'ldi va ularni tegishli global o'zgaruvchilarga moslashtirib tenglashtirib qo'ydik ho'p shuning bilan bu darsimizni tugatamiz bu darsda demak shui o'zini odatiy holatda ko'rdik va keyingi darsda yana sizlar bilan xudo xohlasa disni o'rganishni davom ettiramiz demak manimcha shu joyda to'xtatsak ham bo'laveradi disa manimcha bu mana shu ma'lumotni o'zi yetadi demak videoga albatta layk like bosing kanalimizga albatta a'zo bo'lish esingizdan chiqmasin keyingi darsda xudo xohlasa ko'rishguncha xayr omon bo'ling va har doimgidek don't be silly and develop your brayn